Assalomu alaykum Study Point. Assalomu alaykum Study Point kanal obunachilari. Bugungi videomizda Avstraliya haqida tushgan savollarga qisqacha javob berib o'tamiz. Avstraliyada 11 yillik ta'lim bilan bakalavrga qabul qiladimi? IELTS'ingiz bo'lsa, albatta qabul qiladi. Suv to'kilib ketib qoldi. Avstraliyaga tur viza orqali sayohat qilsa bo'ladimi? Ha, albatta bo'ladi. Lekin hozirgi kunda O'zbekiston fuqarolari uchun birozgina qiyinroq. Avstraliyaga qanday qilib grant olsa bo'ladi va stipendiya beriladimi? Afsuski, Avstraliyada grant hamda stipendiya berilmaydi, lekin IELTS'ingiz hamda maktab baholaringiz yaxshi bo'lsa, 30% gacha chegirma olsa bo'ladi. Bizda 11 yillik ta'lim, u yerda 12 yillik ta'lim, 1 yil Avstraliyada diploma kursini o'qib, 2-chi kursdan universitetda o'qisa bo'ladimi? Ha, albatta bo'ladi. Avstraliyaga borganingizdan so'ng 1 yil diploma kursini va 2 yil bakalavrni o'qiysiz. Shunda umumiy hisobda 3 yil Avstraliyada ta'lim olasiz. Eng ko'p top 5 berilgan savollarga javob berishga harakat qildik. Agarda sizni yana biron-bir savol qiziqtirayotgan bo'lsa yoki biron-bir davlat qiziqtirayotgan bo'lsa, bemalol kommentariyada qoldiring. Xayr, salomat bo'ling. Study Point.